Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ko'p o'tmay, qulfning bardoshi tugab, eshik sharaqlab ochildi va Maya opaning kulgidan qizargan yuzi ko'rindi. U Gulyuzni ko'rib bir lahza qotib qoldi. So'ngra yo'lakdagilarni chaqirdi. Gilam to'quvchilar turtinib surtinib kirib kelishganda, Gulyuz voshillab tushayotgan suv tagida tizzalarini quchib didirab o'tirardi. Dushda kiyimlari bilan o'tiribdimi? Dedi qizlardan biri qo'rquv aralash. Unga nima bo'lgan? Tinchlikmi? Bugun ikki dugona biz bilan qo'pol hazil qilyapti, deb oshpaz tiqilinchda o'ziga yo'l topib yo'lakka chiqib ketdi. Ha, bularni jin uribdi, dedi Maya opa va og'ziga to'ldirib suv oldida chayqadi. Inqirozga uchragan korxonaning qarovsiz binosini sotib olgan biznesmen, ya'ni Bahorning tog'asi mulla bilan keldi. U ulug' rejalari haqida gapirib, bu yerda gilam sexi vaqtincha faoliyat yuritayotganini qistirib o'tdi. Zero binoda 20 ga yaqin erkak ustalar ta'mirlash ishlari olib borayotgan ayni damda so'l qanotda qiz juvonlar gilam to'qiyotgani, kechalari shu yerdagi yotoqxonada tunayotgani mullaning oldida hijolatpazlikka vaj bo'lishi mumkin edi. Kuyov yigit o'lgan xonani ko'rsating, dedi mulla. Biznesmenning gap tugashini sabrsizlik bilan kutgach, erkaklar hovuzxonaga kirgan damda Gulyuz 2-chi qavatdagi yotoqxonada karavoti yonida kiyimlarini almashtirmoqda edi. Oyoq terisi shilinganini aytmasa, unga hech nima qilmagandi hisob. Shuning uchun bo'lsa kerak, hovuzga yiqilib tushgani haqida gilamchi qizlardan boshqa hech kim eshitmadi. Gulyuz ish bilan kirgan Maya opadan Bahorni so'radi. Poliklinikaga olib ketishdi dedim-ku. Yomon narsa yeb qo'yganga o'xshaydi. Ko'ngli aynib qayt qilganda nima xayollarga bormabman? Oyog'ing og'riyaptimi? Yo'q, Maya opa. Ustalar shu yerdami? Shu yerda. Jumrakni sen buradingmi? Rosa mahkamlab tashlabdi deyishdi. Xo'jayin bilan mulla ham kelishdi. Nima kasofat bo'lsa, hammasini o'qib tashlaydi. Rosa dami o'tkir mulla ekan. Aytgandek, hovuzga yiqilib tushganingdan xo'jayin bexabar. Sen ham aytmay qo'ya qol, xo'pmi? Eshitsa bizga gap tegadi. Hovuzga yiqilib tushish tugul, hovuzxonaga ham hech kim kirmasin deb tayinlaganini qorovul hozir aytib o'tiribdi. Nega unda xo'jalik mudiri bizga supurib sidiringlar dedi hayronman. Lekin bular arvohdan juda qo'rqishar ekan-a. Hammasi bo'lmag'ur safsata. Qani endi tur. Biz ham Fotihaga qo'l ochaylik. Ular birinchi qavatga tushib, yo'lakda turgan qiz juvonlar safiga qo'shilishdi. Ochiq eshikdan hovuzxonadagi erkaklar ko'rinib turardi. Gulyuz o'limdan xalos etgan usta yigitni axtarib, erkaklar qatoriga bir qur ko'z yugurtirdi. Ammo ichkaridagilar go'yoki bir xil qiyofa kasb etishgan. Norbekni topish mushkul edi. Ayollar eshikning oldida turmasin, dedi xo'jayinning yordamchisi Maya opaning yoniga oyoq uchida kelib. Sexda Fotiha qilsalaringiz ham hisobga o'taveradi. Shu payt mulla qad rostlagan edi. O'ziga yarashiq, soqolli yuzi erkaklar orasida yalt etib ko'zga tashlandi. O'tkir nigohi ayollarga qadalganini ko'rgan xo'jayin yordamchisining kapalagi uchib ketdi. Aytdim-ku, tez, tez jo'nanglar. Biroq u birinchi gapini ham, keyingisini ham zalning o'rtasidagi mulla eshitmaydigan tarzda salkam pichirlab gapirgandi. Maya opa siltab tashladi. Nega xo'liqasiz? Ayollar odam emasmi? Duoni eshitib, shu yerda omin qilamiz. Bu paytda mulla ayollar tomon yurdi. Hamma, xususan korxona xo'jayini ham gap nimadaligiga tushuna olmay hayron qarab qoldi. Haqiqatdan mulla bir qarashdayoq nafasi o'tkirligi seziladigan allanechuk sirli shaxs edi. Chuvak yuziga ingichka qora soqoli yarashgan, ko'zlarida o'limlik falsafasi zuhurlanar, tikilibroq qaragan odam erta-indin men ham o'laman, lekin
nargi dunyodan sizchalik xabardor emasman. Gunohlarimdan qutqaring. Go'rimda ilonlarga yem bo'lishni istamayman, deb oyog'iga yolborgisi kelardi. U negadir havoni hidlagandek tuyuldi Gulyuzga. Bu holni boshqa ayollar ham sezib, ilohiyot vakiliga yanada qiziqish va hayrat bilan boqishdi. Oralaringizdan kim hovuzga tushib chiqdi? So'radi mulla. Maya opa seskanib, o'z xodimasiga qaradi. Gulyuz ham beixtiyor qalqib tushgan edi. Mulla, sizmi qizim? Deb Gulyuzga murojaat etdi. Darrov kim chaqa qoldi ya? Shivirladi Maya opa. Hech kim chaqqani yo'q. Gapni og'zidan oldi mulla. Bu qizimiz hovuzdan uzuk topgan. O'lgan kuyovning nikoh uzugini. Iltimos, qaytarib bering. U xosiyat keltirmaydi. Aytmoqchimanki, buyurmaydi. Menmi? Gulyuzning rangi bir zumda oqarib ketdi. Bo'lgan voqea kaminaga ayon degan ma'no mullaning ko'ziga balqib chiqdi. Bu qanday tuhmat? Shuncha odamning oldida sharmisorlik, dedi Gulyuz o'ziga o'zi. Biroq Maya opa bilagidan tutib, barmog'idagi uzukni sug'urib olishga urinayotganda, sho'rlik Gulyuz chinqirib yubora yozdi. Yo Alhazar, barmog'ida sarg'ish nikoh uzugi yaraqlamoqda edi. Ko'zsiz, qalin, yaltiroq tilla uzukni ilk bor ko'rib turishi. Boya garangsib e'tibor bermaganiga lol edi u. Nahotki, marhum yigitning nikoh uzugi bo'lsa. Lekin uzuk hadeganda chiqavermadi. Shunda mulla tasbih donalarini tezlik bilan shirq-shirq o'tkaza boshladi. Lablari betinim pichirladi. Bir necha soniya shu tariqa kutgach dedi. Qiynamang. Mayli, qachon yechilsa o'shanda qaytarib beradi. U zal o'rtasidagi hovuz oldiga qaytdi. Xudoyiga so'yilgan qo'yning qoni shekilli Gulyuz polda qon izlarini ko'rib, ko'ngli behuzur bo'ldi. Buning ustiga korxona xo'jayini g'azab bilan kiprik qoqmay kuzatib turardi uni. Mulla joyiga o'tirganda xo'jayinning yuzida soxta bo'lsa-da, har qalay tabassum jilva qilgani ko'pchilikka taskin berdi. Tez orada jimlikni buzib, mullaning qiroat bilan o'qiyotgan surasi mayin suzib, dillarni sarxush ayladi. Gulyuz esa bosh egib, hadeb chiranar, hech kimga sezdirmay, uzukni sug'urib olishga urinardi. Qaniydi chiqa qolsa, tortqilashdan naf yo'qligini anglasa-da, yon veriga o'g'rincha boqib, maqsad bemaqsad najot axtarardi. Bu yerda baribir uzukni chiqarishning iloji yo'q. Shu lahzada u kimdir kuzatib turganini sezdi. Ha, hozirgina yon tomoniga qarab qo'yganida, orqaroqda, yo'lak muylishida birov tikilayotgandek tuyuldi. O'girildi-yu, Norbekni ko'rib, bir muddat og'iz ochgancha qotdi. So'ngra miyasidan 100 o'y xayolni o'tkazib bosh egdi. Bu o'y xayollar bir xil mazmunda edi. Turaversammi? Orqaga tislanib chiqsam-chi? Ortiq chidolmayman. Bular chaqirib qolsa-chi? Yo'q, ketdik. U jur'at va tavakkal daldasi bilan sekin tislanib, oshpaz xotinga turtinib ketdi. Keyin yana bir qizga urildi. Ammo hech kim undan qayoqqa deb so'ramadi. Buni qarang. Gulyuz yigitga uzukni ko'rsatdi. Tuhmatga qoldim. Men hovuzdan topib olib taqqan emishman. Iltimos eshitaylik. Zorlandi yigit. Qiroat bilan o'qilayotgan suralarga quloq tutdi. Mayli, eshiting. Lekin mabodo siz taqmadingizmi? Nimani? Uzukni? Bunimi? Ha, men taqdim, dedi Norbek. Gulyuz toshib kelgan yig'ini ichiga yutib chopib ketdi. Va bir zumda yo'lak oxiriga yetdi. Yigit ham noiloj ergashdi. Kallangiz joyidami? Gulyuz shart o'girildi-da, xaloskoriga to'lib toshib gapira boshladi. Nega taqasiz? Buning uchun ularga o'zingiz javob berasiz. Undan ko'ra qutqarmaganingiz yaxshi edi. Hoziroq borib, hammaning oldida ayting. Demak, sizning uzugingiz emas ekan-da.
Albatta meniki emas. Nima? Turmush qurgan deb o'yladingizmi?